Assalomu alaykum. Bu videoda sizga stair zini, mana shu zini uchun imkon qadar chiroyli render bo'ladigan sahnani V-Ray'da ko'rib chiqishni boshlaymiz. Harakat qilamiz maksimal darajada. Hop, birinchi navbatda render setup bilan V-Ray'ga o'tkazib olamiz. V-Ray'da bizda mana qismini 2000 bucket rejimida progressivdan bucketga o'tkazamiz. Default. Tak. I bu yerda 24 dan 8 image field turadi. Global DMC dan mana defaultni advancedga qo'yib mana buni maksimal 1 ga yaqinlashtiramiz. Noise turadi. Hop. Qolgan qismiga umuman deyarli temasi ham bo'lveradi expert. No gamma deydi. Hop, bu yerda men hozir bittani qilamiz. I preferences dan preferences gamma o'zida yoniq. Hop, bitta narsani hozir ko'ramiz. Bitta dom light qo'yib olamiz. Mana dom light. Hop. Frontal. Front ko'rinishdan. Albatta, top. I bularni o'rtasiga olib kelamiz. Sahnani o'rtasida qo'yganimiz yaxshi har doim. Mana buni bu qaraydigan bo'lsak, frontdan buni уже buni tegida anaqa bo'lmagandan keyin atak nu hozir ko'ramiz yana. Tegida anu yer bo'lmagandan keyin yerli soya shadow qilmasdan, tushirmasdan render qilamiz, baribir orqasi oq fon bo'ladi. Shuning uchun hop, mana shu holatida bitta kamera yasab physical kamera ili V-Ray kamera ham bo'lardi, tak physicaldan foydalanganimizda ma'qul. Kameranın nastroykalarini bizda yaxshi ko'rinishi uchun focal ham bitta 135 left'dan qarab bunda tushib o'taramiz va kamera orqaga tortamiz. Bunoqsi men uni ko'rinadi chiroyli bo'lib. I sal kameramizni hop alt w hop bizda alt b background mana bo'ladi bu yerda. Kamera bu yerda perspektiva bo'lsin. Apply OK. Mana buni minus berib turamiz. Z tak topdan qarab. Mana bunda C. Mana bu. Buna qo'ysak ham bo'ladi. Birlashtiramiz. Atak zo'r. Ancha normalni. Hozir bitta mana bunaqangi uzun uzun oynali bunaqa bu. Men buni edit polini o'chirib turamanda shundoq. Tekis oyna bo'ladi. Tekis oynani masalan hozir mana bu yerga chamfer berib qo'yamiz. Copy. Mana ustidan paste. Chamfer. Tekis bo'lishi uchun hozir bitta interaktiv yoqaman. Mana ko'ramiz. Interaktiv yoqadigan bo'lsak, hop, mana bunga oddiy kulrang material beramiz. Tak, material editorimiz bu yerda view, ancha-muncha narsa bor. Tamamlanib, bu korona ekan. Mana 3-editorga o'tib, create new, hop.
material virey virey mtl deb turib uni bera olamiz. Mana bunga. Verse uje cheris churs oqarib ketdi. Nega? Chunki bizda hop 8 mana bu yerda uje physical bo'lib ketib qolgan. Mana buni sekin interaktiv yoqsam, vot mana chiroyli ko'rinishga keldi. Hop, endigi masala. Biz anaqani zakret qilib qo'yishimiz kerak. Hop, kameramizni yopib qo'yishimiz kerak. Solomon birlar mana bo'ldi. Uje tak. Buni mana. Tak. 200 desek yana orqaroqga. Вот mana hozircha. Вот. Mana polnosti orqa fonimizda oq holatida oq fonni nima ta'minlab beryapti? Bizda mana bu. Dom lightimizda oq fonni ta'minlab beryapti. Mana dom light. Endi yorug'roq qilsak, ancha naqa 25 desak ham ancha yorug'lashadi. 2 desek ancha muncha yorug' bo'lib ketyapti. Hop, bize mana bu yerda bir turadi har doimgidek va ozgincha hop, temperaturani bize 5500 ga tushirib qo'ysak, mana issiq rangda boshlandi. 6000 qilsak, vot, uje bizaga bu bunaqa kerak emas hozircha. Tak, M bosaman. Bitta HDRI karta olaman. Bitmap. Bitmapdan bizda mana mana shuni Brown Studio'ni qo'yib qo'yamiz chunki освещение naqa yorug'li tushgan. Tak. Environment'da ve bunu spherical ga o'tkazib qo'yamiz. Bunga har doimgidek color correction ulab. Buni naqa ulab olamiz. Nimani? Uje ancha boshqacha ko'rinish bo'ldi. Tak, endi HDRI aylantirib ko'ramiz. Mana nimadir ekan. Yorug'lik bu tomondan tushyapti. Uje o'zgaryapti tasvir. Yetmiş beş desek unaqasiga tushdi. Bu ja unaqa yaxshi effekt bo'lmadi. Asosiy light HDRI bo'ladi. Oroligimizga bu yoq tomondan tushyapti. Bu yoqdan bitta naqa beramiz. 0. Atak 0 bo'lganda mana bunday tushyapti-da. Sal oshiramiz buni.
Minus 0.05 desek mana o't ana aylanish bo'ldi. Tak endi mana shu qismidan bitta освещение berib qo'yamiz. Light V-Ray Light. Bu bizda plain ko'rinishida mana bunda light bo'ladi. Naqsi uje ancha kuchli, ancha yorug' 30 emas buni 10 qo'yamiz. Targetni yoqamiz har doimgidek. Targetni kesin. Va bu bunaqangi. Kamera bilan imkon qadar 90 gradus holatda bo'lgani yaxshi. Iroq qilamiz buni. 5000-ga 5000 desek devam etti. Temperatura var. 6000 kılamız ile 5000. Şey yorura böyle. 5500 diyemem. Sel tepara kurtarıp tamını 30 diyemem. Bu örtmen. Uje bir yerdan issiq rang, bir yerdan sovuq rang chiqdi. Tak, endi oddiy bitta naqani ko'ramiz hozir. Mana o'sha bittada bizga shisha rang, shisha hosil ko'ramiz. Oyna. Reflect bu maksimal bo'ladi. Bu ham maksimal. Oynaga beramiz. Mana oyna effektimiz chiqdi mana. Chiroyli ko'rindi daji. HDRI turadi orqada. Hop. Atak bizda bu yo tomondan ham yana bitta освещение kerak bo'lar ekan deb o'ylab qoldim. Yordamchi. Kamera bilan teng-teng tushib turadigan. Inta. Bu 30 bo'lmaydi, 10 bo'ladi. Va sovuq rang bo'ladi bu ham. 6500. E bu bunaqasiga tushsin. Neronlar. Vot. Tak, bize bitti anaqa. Mana bu hop, shishalarni azgincha ichkariga tortib chiqishimiz kerak bo'ladi buni. Top to'xtatib turamiz. Hop, shishalarni ushab, altqi alohida hop, clear rejimida. Play rejimida standart play topdan. Hop. Bamlani atak chamferdan oldin unda ushab. Minus 20 ichkariga. Bu ham minus 20 y bo'yicha. Minus 20 ichkariga. Mana bu plus 20 bo'ladi shu. Bu 20
Bu yam plus 20 bo'ladi. Taji mamma ham plus 20 bo'ladi. Yigirma bir bu yoq tomoni plus minus 20 icha bo'l mana shunaqa turursan qani ko'ramiz. Ancha uncha kichkina ana shisha slishkin katta bo'lib ketdi. Xo'p. Render berib ko'ramiz. Kichkina bo'ldi ancha. Tak, yana bitta narsa, mana bu qismini tak. Buni bunaqangi qilib, mana bunga taqa o'rilsa ham bo'ladi. Tak, u bizdagi naqa joy qiziq emas. Xo'p. Azgincha kontrast 25 mi? 35 mi? Tak, nu hozircha 0 turib turgani ma'qul. Yonib ketgan joylari aniq bo'libdi. Yetmish besh bu уже shart emas. Qorong'u bo'lib qoladi ancha muncha. 0 25 yaxshi. Tak. Вот endi bizga hozir bu qiziq emas. Tashab turamiz. Hop. Bu qismlariga qora material edi. Atak shishani hozir men buni bizda bab chamfer o'chirib, bundoq qilsak, mana bunaqangi shisha deb bu. Xo'p, bizda mash qismida orqa fonni oqartirishimiz, mash yerda o'zida oppoq ketsak bo'ladimi? Deyiladigan bo'lsa bo'ladi. Uni ushab option invisible qilamiz. Qora bo'yapti fonimizni, ham ushab, ham qorani maksimal darajada oqqa o'tkazib qo'yamiz. Oq fon. Evet, endi shunda ushab, mana bitta qo'shsak, mana. Bunda mana. Atak yonish yo'q, mana shunaqa turgani ham ma'qul. Tak. Kontrast berildi-da ozgincha. Hozir bez kontrast ko'ramiz, shart emas hozir bizaga. I tak. Mana bu qismlar bizda yog'och bo'ladi zinalar. Vot. Va yon tomoni qora marmol, ya'ni nima deydi? Black marble. O'zimizcha anaqa qilib ko'ramiz. Hop, yog'och materialdan bitmaplardan o'zimizga kerakli qiziqarli bo'lgan but mana mana shu ko'ringlichi ani naqiqa mana mana shu bo'ladi. Shuni berib ko'ramiz. Ushlab turib, uni bunga beramiz. Diffuz. Вот, endi bizga
ma'lum qismida yaqinlashib borib Clay'dan default shading'ga o'tib 6B mana yog'ochimiz bizda mamlakasiga bo'lib qolgan. Buni mana shu yerda o'zida nu yoki bo'lmasa UX form beramiz deb shu turishida 90 ga aylantirib qo'yamiz. Entire object isimi 90 ga aylandi. Hozir bu kichkina qamizi i tilingini ko'paytiramiz azincha. Tilingi 4 ga 2. Ani ko'ramiz. Tilingini ko'paytiradigan bo'lsak, bizda mana ancha chiroyli yog'och chiqotdi. Tak. Endi bunu tilingini 4 ga 4 dan 6 ga 6 ga ko'tarib ko'ramiz. 6 ga 6. Se ancha muncha yaxshi. Hop, endi mashitda bundan bitta kopya olib val nutda bizda bump bor ekan, gloss bor ekan, normal bor ekan. Gloss bu glans vilikka javob beradi. Reflection gloss. I noqsi nima olib tashlab turamiz. Hozir tak. Alt W, Alt B bunda o'shab hamma yuzalana deymanda. Tak, perspektivada. Bundan perspektivaga o'tib interaktiv yoqamiz. Bizda yaltillash yo'q. Hech qanaqa yonib ketish yo'q. Buni azgincha oqartiradigan bo'lsak, general dan output beramiz. Output orqali mana invert va enable color mapping bilan mana bu bitta nuqta user smooth tam ko'tarsak mana kontrast bo'ldi. Ancha-muncha bo'ldi. Undoq qilsak bo'ldi. Mana kontrast oq qora bo'ldi. Uji yaltillash bo'ladi mana. Yaltillash bo'ldi. Tak, bu qismidan glossimizga bersak bo'ldi mana. Hal polnosti yaltillashini ham to'sib qo'ydi bu. Endi glans vilikni mambetdan mapdan 75 ga tushiramiz. 75. I daje 25 desek, bo'ladi. Mana. 25 desek ham bo'ladi. Mana bu yaltillash bor. Yaltillashimiz maksimal sezilyapti. Qolayotgan edi. Gloss oshirsak. Mana mana bu qismida unaqa yaltillash yo'q, bu qismida yaltillash bor. Bu nimaning sababi? Mana bu output. Invertatsiyani olib tashlasak, mana umuman bu boshqacha o'zgardi. Nu mayli, buni bundoq qilamiz. Bizga tortib ko'rsak, bu yaltillash yo'q. Yana ko'taramiz. Invertsiz ko'tarsak, vot, mana. Bundan bo'lsa bo'ladi. Bu
hani ancha muncha yaltillash bor. Open material window qilib hamni ochib olamiz. Tak. Ko'taramiz. Endi imametni 25 deyman. Mana yanada yaltillash bor. Tak. Glance window'da darajasini 75 desam tushadi. 50 desam vot. 45 desam ancha muncha tekis. Endi xuddi mashinani kopya olamiz. Bu biz endi biz bumpni ulaymiz. Bump va normal kartamiz bor. Osh normal. Mana. Normal karta bump bor. General V-Ray'dan V-Ray. Tak normal map. Tak bu bumpga, bu normalga. Ve bump. Bump bizde anti kuşlu oldu. Çünkü bizde de bir yolu 30. 5 dese bana Mehmetlerde burada çıkış başlandı. 10 dese yine de. Tak hazırca 1 deyimiz. Tekst oladı. 5 deyimiz. Az önce burada 1 de buramız. Buram. Tekstine başlayalım. Yüzede bilinmedi. Bak şu yüzede. Tam tersi böyle bir kursu ya. Al mesela. Ottu desem. Şu tur şu da render vereyim. Ko'ramiz. Mana bump. Sezilishini qaraylik. Ancha muncha 30, значит bizda ko'plik qilar ekan. Shunga 10 deb turib, 10 berib ko'ramiz. 10 bersa, vot, bo'li meni yomon emas. 10 ham ko'p, 5 ekan-da shunda. 5. Tak, mana bu 45-chi 35 qilamiz-da. Render. Yaxshi, yaxshi. Chiroyli. Bularga ham bitta chamfer bersa, qanaqa bo'lar ekan? Chamfer. Deyman. Segmentlarni 3 deyman. I. Tak bo'ldi. Qani? Tak, endi kameradan. Ha, bizga bu qismlar ja unaqa ko'rinmayotgani yo'q. Tak. Mana. Yaltillashda bor har xil mana. B. Bunday qilamiz, i render. Mana. Chiroyli yaltillash bo'ldi uje. Shift-q. Mana.